Boja! Bojajon! Oha! Ko'chadan topib oldim. Mazasi yo'q ekan. To'g'ri olib kelibsiz, manda uni davosi. Kelin yo'qlami? Yo'q, boja, kelin onasiga ketin olib kiring. Mana qizim, iching, iching yaxshi bo'lasiz. Bojajon, nima beryapsiz? O'z qo'llarim bilan taxlagan damlama, boja. 3 kundan beri onamkida aytdim. Erim bechora nima qildi ekan? Aytmay boraman, syurpriz bo'lardi. Yaxshimisiz, qizim? Mana qarang, boja, borib darvozani yopib keling. Oping byudjetchilar kelmasin. Boring. Bojamni xotini-ku. Bojajon! Menga qarang. Yaxshi bo'ldingiz. Bojajon! Kelin! Kelin, kelinlar! Kelin! Dadajonsi. Nima bo'lyapti bu yerda? Tushunmadim. Yaxshi keldingmi, xotin? Bojalar bilan karta o'ynay turandik. Bunisi kim endi? Ha, bu muni bojasi, ha boja? Kelin, bu kishi yangi bojamiz. Yaxshimisiz, kelin? A bojalar lav botoks bo'lganmi? Yo'q, xotin. Mundaymi? Bojajon, nima bo'ldi? Menga qarang, boja, shundoq qiling, shundoq qilsangiz xotin rahmi kelib kamroq uradi. Davay, davay. Oson qila. Shuni aytadilar. Boja bojani ko'rsa, qichiymish. Такой дерзкий, как пуля резкий.